Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan uyingiz tozaligida eng yaqin yordamchingizga aylanadigan Beston VCV 7010 VB changyutgichini batafsil ko'rib chiqamiz. Ushbu model juda ixcham va pishiq ishlangani bilan ajralib turadi. Komplektida zamonaviy korpus, mustahkam alyuminiy trubka, gilam va pol uchun asosiy chotka, burchaklar uchun yassi насадка, yumshoq mebellar uchun maxsus chotka va suvni tortib oladigan maxsus насадка si bor. Changyutgichning asosiy насадка sini ushbu holatda gilam uchun ishlatsangiz bo'ladi. Tugmasini bosganingizda orqasidan chotkasi chiqadi va bu holatda pol uchun ishlatsangiz bo'ladi. Ushbu насадка tor joylarni tozalashda yordam bersa, bunisi esa yumshoq mebellarni tozalashda qo'l keladi. Changyutgichni o'zimga eng yoqqan насадка si mana shu bo'ladi, chunki bu polga yoki kafelga to'kilgan suvlarni tortib olish uchun mo'ljallangan. Lekin ko'p miqdordagi suvlarni tortib olish mumkin emas. Changyutgichdan foydalanishdan oldin idishning minimum chizig'igacha toza suv solamiz. Ushbu suv changning tashqariga chiqib ketmasligini ta'minlaydi. Suv solgandan keyin korpusning mana bu qismini ham qo'yishni unutmang, chunki bu qism suvning motor qismiga o'tib ketmasligini ta'minlaydi. Changyutgich tezligini esa mana bu yerdan boshqarishingiz mumkin. Ishlatib bo'lganingizdan keyin kir suv maksimum chizig'iga yetganda uni almashtirishni unutmang. Ushbu chiziqdan oshib ketsa, motorga ziyon yetkazishi mumkin. Motorning ostida gubka filtr bo'lib, changning motor qismiga o'tib ketmasligini ta'minlaydi. Agar ushbu filtr juda ham chang bo'lib ketsa, uni suv bilan yuvib tozalang. Tozalab bo'lganingizdan keyin uni yaxshilab quritishni unutmang. Chunki gubka filtrdan keyin HEPA filtr joylashgan bo'lib, uning vazifasi chang va viruslarni ushlab qoladi. Agar unga suv tegsa, yaroqsiz holga kelib qolishi mumkin. Shuning uchun uni hech qachon suv bilan yuvib tozalamang. Agar mahsulotlarimiz bilan yaqindan tanishmoqchi bo'lsangiz, Instagram sahifamizdan ko'rishingiz mumkin. Beston, oilangiz eng yaxshisiga munosib.